Assalomu alaykum barchaga. Kalsiy metabolizmi to'g'risidagi mavzuyimizni o'rganishga xush kelibsiz. Kalsiy organizmda juda ham muhim vazifalarni bajaradi. Bulardan eng muhimi suyak to'qimasining rivojlanishi hamda nerv muskul o'tkazuvchanligini ta'minlash. Shuning uchun ham kalsiyni normal holatda saqlash, uni to'g'ri o'zlashtirish, to'g'ri chiqarib yuborish muhim ahamiyatga ega. Buni kalsiy gomeostazi deb ataladi. Ya'ni kerakli paytda, kerakli yoshda kalsiyni miqdorini yoshga bog'liq talablarni qondirib berish. Hop, jami kalsiyni miqdorini organizmda 100% deb oladigan bo'lsak, shundan 40% oqsilga bog'langan holatda bo'ladi. 60%ga yaqini turli xil ionlarga bog'langan holatda, misol uchun fosfat, sulfat kabi anionlarga bog'langan holatda bo'ladi. Shundan yana bir ozgina qismi erkin holatda yoki ionlangan kalsiy ko'rinishda bo'ladi. Kalsiy o'zi 2 plus zaryadiga ega, mana shu ko'rinishda u aktiv hisoblanadi va o'zining funksiyasini to'laqonli bajara oladi. Kalsiy gomeostazini ta'minlash uchun qabul qilingan kalsiyni miqdori buyraklardan tashqariga chiqib ketgan miqdorga teng bo'lishi kerak. Bordi-yu, biz iste'mol qilgan ovqatdagi kalsiyning miqdori yuqori bo'lib, buyrakdan chiqib ketadigan kalsiy miqdori past bo'ladigan bo'lsa, bu musbat kalsiy balansi deb ataladi. Agar shu jarayoning teskarisi bo'lsa, ya'ni biz kam iste'mol qilib ko'p chiqarib yuborsak, bu manfiy kalsiy balansi deb ataladi. Mana shu holatlarni boshqarish uchun bizda regulyator mexanizmlar kerak. Bu regulyator mexanizmlarga endokrin tizimi tomonidan ishlab chiqariladigan parat gormon, vitamin D hamda kalsitonin kiradi. Parat gormon parotid bezda sintezlanadi. Parotid bezi bu o'zbekchasiga aytganda qalqon osti yoki qalqon oldi deb tarjima qilinadi. Qalqonsimon bez bo'lsa, o'shani orqa tarafiga 4 ta, ya'ni 2 juft bez yopishgan. Aynan mana shu bezni parotid bezi deb aytiladi. Parot gormonining asosiy vazifasi kalsiy miqdori kamayib ketganda shu kalsiy miqdorini yana qonda oshirib normaga keltirish. Buni u bir qancha yo'llar orqali amalga oshiradi. Birinchi yo'l suyak rezorpsiyasini oshirish, ya'ni suyaklarda kalsiy bor-ku bizda. Mana shu parot gormon ta'siri ostida osteoklastlar suyak to'qimasini yemiradi va erkin kalsiyni ajratib chiqaradi va kalsiy miqdori oshadi. Ikkinchi tarafdan distal kanalchalarda kalsiy reabsorpsiyasini oshadi, ya'ni buyraklarda distal kanalchalar bo'lsa, sidik bilan tashqariga chiqib ketayotgan kalsiyni ular ushlab qoladi. Bu ham parot gormon ta'siri ostida jadallashadi. Yana bir tarafdan u vitamin D aktivatsiyasini stimullaydi. 1 alfa gidroksilaza deb ataladigan ferment bor. O'sha buyraklarda joylashgan va vitamin D ni aktiv ko'rinishini hosil qiladi. Vitamin D keyinchalik oshqozon ichak traktidan kalsiyni o'zlashtirishni kuchaytiradi va kalsiy miqdorini oshishiga yana sabab bo'ladi. Parot gormonni fosfat kislota qoldig'iga nisbatan o'ziga xos effekti bor. U proksimal kanalchalarda, proksimal egri bugri kanalchalarda buyrakda fosfat kislota yoki fosfat qoldig'ini reabsorpsiyasini inhibirlaydi. Bu esa fosfatni organizmdan tashqariga chiqib ketishiga va ionlangan erkin bo'lgan kalsiy miqdorini oshishiga olib keladi. Buni oldin aytib o'tdik-ku, misol uchun kalsiy fosfatga birikkan holatda bo'lishi mumkin. Agar biz fosfatni kamaytiradigan bo'lsak, erkin kalsiy miqdori oshadi. Aynan mana shu maqsadda proksimal kanalchalarda fosfat kislotasi qoldig'ini reabsorpsiyasi inhibirlanadi. Parot gormonni o'zi kalsiy miqdorini kamayishiga nisbatan ajraladi dedik. Lekin bundan tashqari unga kimyoviy struktura jihatdan yaqin bo'lgan magniy miqdorini kamayishiga ham parot gormon oshish orqali reaksiya ko'rsatadi. Kalsiyning oshib ketishi aksincha parot gormon sintezini kamaytiradi. Magniyning haddan tashqari kamayib ketishi ham parot gormon sekretsiyasini kamaytiradi. Ushbu ma'lumotlar biz juda ham muhim ahamiyatga ega, chunki bir qancha patologik holatlar bor mana shu magniyga bog'liq bo'lgan. Doimo muammo kalsiyda bo'lishi mumkin emasda. Kalsiydan topilmagan holatlarda shunda magniyni tekshirib ko'rish kerak bo'ladi. Endi vitamin D to'g'risida gapirdik. Parot gormon ta'siri ostida, demak, vitamin D ni aktivlangan ko'rinishi sintezlanadi deb aytdim. Vitamin D ning o'zi vazifasi nima desa, u suyakning minerallashishi uchun kalsiy hamda fosfatni miqdorini oshirib ta'minlab berish. Vitamin D ning bir qancha shakllari bor. Xolokalsiferol, 25 gidroksi xolokalsiferol, 23-25 D gidroksi xolokalsiferol. Bularning barchasi
nofaol shakl hisoblanadi. A faol shakli bo'lsa 1,25 digidroksixlorokalsiferol deb ataladi va bu aktivlanish jarayoni bevosita buyraklarda amalga oshadi. Mana bu rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, ovqat tarkibida iste'mol qilingan xolokalsiferol yoki terida ultrabinafsha nurlari ta'sirida hosil bo'lgan digidroksixlorokalsiferol oxir oqibat xolokalsiferolga o'tadi. Xolokalsiferol jigarda gidroksilanib 25 gidroksixlorokalsiferolni hosil qiladi va hosil bo'lgan mahsulot buyrakka borib, buyrakda 1,25 digidroksixlorokalsiferolni hosil qiladi. Aynan mana shu ko'rinishda vitamin D aktiv hisoblanadi. Vitamin D kalsiy va fosfat miqdorining kamayishiga nisbatan ishlab chiqariladi. Bundan tashqari kalsiy miqdorini kamayishi paratgormon sintezini oshiradi-da. Aynan mana shu buyrakda bo'ladigan aktivlanish jarayoni ham paratgormon ta'siri ostida stimullanadi va ko'plab vitamin D ishlab chiqariladi. Vitamin D keyin qanaqa qilib kalsiy fosfat miqdorini oshiradi degan savol bo'ladi. Buni u mana bu ichaklar devorida joylashgan maxsus transportyorlarni miqdorini oshirish orqali amalga oshiradi. Ya'ni mana 1,25 digidroksixlorokalsiferol turibdi, u absorpsiya jarayonini kuchaytiradi. Ya'ni ovqat tomonidan ovqat bilan iste'mol qilingan kalsiy fosfatlarni so'rilishini jadallashtirib beradi. Agar vitamin D yetishmovchilik kuzatilsa, suyaklanishda ham muammolar kuzatiladi. Agar bu bolalarda bo'lsa, bolalarda suyaklar o'smay qoladi, bu esa raxit kasalligi deb ataladi. Kattalarda tayyor suyaklar bor, bizda o'zi shakllangan, lekin ularni doimiy ravishda mustahkamligini ta'minlab turish uchun kalsiy va fosfat yetishmayapti. Demak, endi ular kuchsizlanishni boshlaydi. Bu holatni osteomalyatsiya deb aytiladi. Mana shu ko'rib chiqqan ma'lumotlarimizdan kelib chiqib, endi bir qancha patologik holatlarni tahlil qilib chiqsak. Giperparatiroidizm holatlari, ya'ni paratgormonning miqdori ortib ketishi bilan xarakterlanadigan kasallik. Birlamchi deyilishiga sabab qalqonsimon bezning o'zi gipertrofiyaga uchraydi. Agar paratgormonning miqdori yuqori bo'lsa, qonda kalsiy miqdori oshib ketadi, gipofosfatemiya kuzatiladi, fosfatlar sidik bilan chiqib ketadi, fosfaturiya va suyaklarni rezorpsiyasi ortadi, suyaklar mo'rtlashib qoladi. Kalsiyning ekskretsiyasi ikkilamchi ortadi, ya'ni buyraklar orqali kalsiyni ham chiqishi ko'payadi. Bunga sabab qondagi giperkalsiyemiya buyrakka borganda ham ko'p bo'ladi va uni reabsorpsiya qilishga buyrak hujayralari ulgurmaydi va nisbatan olganda kalsiyni ekskretsiyasi oshadi. Aynan mana shunaqangi klinik holatga xavfli o'smalarning gumaral giperkalsiyemiyasi deb ataladigan holat ham sabab bo'lishi mumkin. Bunda paratgormonga o'xshagan peptid ishlab chiqariladi. O'zi paratgormon emas, lekin funksiyasi jihatdan paratgormon bilan bir xil. Mana shunaqangi holatlarda ham klinika birlamchi giperparatiroidizmga o'xshaydi, lekin kalsiy miqdori yuqori bo'lganligi tufayli paratgormonning miqdori kamayadi. Mana shu orqali biz diferensiatsiya qilsak bo'ladi. Demak, paratgormonning miqdori bu holatda kam bo'ladi. Gipoparatiroidizm. Bu holatda paratgormonning miqdori kamayadi. Bunga turli xil sabablar bo'lishi mumkin. Birinchisi, tug'ma, qanaqadir embrioniz davomida qalqon osti bezi yaxshi rivojlanmadi. Yoki jarrohlik amaliyotdan keyin qalqonsimon bezni olib tashlash paytida, masalan, bug'oqlarni davolash paytida to'satdan yoki maqsadli ravishda qalqon osti bezi ham olib tashlanganda bu holat yuzaga kelishi mumkin. Endi paratgormon yetishmaydigan bo'lsa, bizda gipokalsiyemiya holati rivojlanadi. Qonda fosfat miqdori oshib ketadi. Giperfosfatemiya. Fosfat ekskretsiyasi kamayadi. Bunga sabab paratgormon o'zi proksimal kanalchalarda fosfatni ekskretsiyasini oshirib yuborish kerak edi. Ya'ni fosfat CD bilan chiqib ketish kerak edi. Paratgormon bo'lmagandan keyin CD bilan chiqmaydi va ekskretsiya kamayadi. Keyinchalik giperfosfatemiya kuzatiladi. Mana shunaqangi klinik belgi bilan kechadigan yana bir kasallik pseudogipoparatiroidizm deb ataladi. Ya'ni gipoparatiroidizm klinik belgilar tomonidan, lekin u yolg'on, chunki qonda biz paratgormon miqdorini o'lchaganimizda paratgormon yuqori bo'ladi. Xo'p, bu nima bilan tushuntiriladi desa, paratgormon bor, u nishon a'zoga borib o'zini ta'sirini ko'rsataman desa, mana bu retseptorlar mutatsiyaga uchragan bo'ladi va paratgormon hech qanaqasiga mana shu ishchi a'zoni ishlashga majbur qila olmaydi. Buning natijasida qonda kalsiy miqdorini oshira olmaydi, paratgormon bo'lishiga qaramasdan giperfosfatemiya holati yuzaga keladi. Umuman olganda klinikasi gipoparatiroidizm bilan bir xil kechadi. Buni etiologiyasi noma'lum,
faqatgina nuqsonli GS oqsili tufayli kelib chiqadi. GS oqsili bu ikkilamchi messenger bo'lib, bu to'g'risida sizdan ko'p to'xtalib o'tganmiz. Surunkali yurak yetishmovchiligi ham kalsiyni hamda fosfatni metabolizmiga kuchli ta'sir qiladi. Birinchi navbatda yurak yetishmovchiligida glomerulyar filtratsiya tezligi kamayadi. Ya'ni bizda glomerulus bo'ladigan bo'lsa, bu yerga qon kelish kerak, chiqib ketish kerak. Mana bu yerda kalsiy fosfatlar o'tib, ma'lum bir miqdori sidik bilan chiqib ketishi, ma'lum bir miqdori qayta so'rilishi kerak edi. Endi yurak yetishmovchiligida mana shu filtratsiya jarayoni buziladi, ya'ni moddalar kanalchalarga o'tmaydi. Bu natijasida fosfat, kalsiy barchasi qonda qolib ketadi. Bu plazmada fosfat miqdorining ortishiga olib keladi. Fosfat miqdorining ortib ketishi uni kalsiy bilan birikishiga sabab bo'ladi va erkin kalsiyning miqdori pastlaydi. Vitamin D to'g'risida gaplashganimizda aytdikki, buyraklarda vitamin D ning aktivlanishi sodir bo'ladi. Bordi-yu buyraklar yaxshi ishlamas ekan, vitamin D ning aktivlanishi ham susayadi. Kalsiy miqdorining past bo'lishi bizda paratgormon miqdorini oshishiga olib keladi. Demak, kalsiyning kamayishi ikkilamchi giperparatiroidizmga sabab bo'lar ekan. Paratgormon miqdorining doimiy yuqori bo'lishi suyakning rezorpsiyasini oshiradi. Ya'ni suyak rezorpsiyasi ortadi. Bu degani o'sha suyak mo'rtlashib, uni tarkibidan kalsiyni oshirib-oshirib qonda miqdorini oshirish uchun suyakni parchalab yemirib boradi. Va buni natijasida suyaklar mo'rtlashadi. Buni buyrak osti distrofiyasi deb ataladi. Chunki ushbu holatda bizda eng birlamchi sabab buyraklarning yaxshi funksiya bajarmasligi edi. Bu gipokalsemiyaga olib keldi, keyinchalik giperparatiroidizm rivojlandi ikkilamchi, u esa suyaklarni osti distrofiyasiga olib keldi. Yana bir kamroq uchraydigan klinik holat oilaviy gipokalsiurik giperkalsemiya. Ushbu holat o'z nomidan kelib chiqib, kalsiyning miqdori yuqori bo'lishi bilan ifodalanadi. Qonda kalsiy miqdori yuqori bo'lsa, biz nima qilish kerakda? Paratgormon miqdori kamayish kerakdi. Lekin mana shu kalsiyni sezishga ixtisoslashtirilgan hujayralarda mutatsiya sodir bo'ladi. Ya'ni ular kalsiyni pastroq miqdorini unchalik sezmaydi. Endi yetarli miqdorda paratgormon ishlab chiqarish uchun ular yuqori miqdorda kalsiyni talab qiladi. Bu degani, bizda norma holatda kalsiyni konsentratsiyasi normada turibdi, lekin qalqon osti bezi yoki paratit bezi kalsiyni miqdorini kamaygan deb o'ylayapti. Bunga javoban u paratgormonning miqdorini oshiradi va paratgormon keyinchalik kalsiyni miqdorini o'z normada turibdi, yana ham oshirib qo'yadi. Va mana shu holatdagina mana bu retseptorlar to'yinadi va paratgormonni o'sha holatda normallashtiradi. Demak, klinik analiz, laboratoriya analizi topshirganda paratgormonning miqdori normada, kalsiyning miqdori esa yuqori bo'lishi ko'rinadi. Bu holat nasliy uzatiladi va juda ham kam uchraydi. Bugungacha siz bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzularimiz qisqacha shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.